harakati deb olsak bo'ladi, chunki jamoa mavsum boshida zo'r boshladi, keyin umuman pastga ketib tushib ketgan edi. Ammo o'ddalashib chiqdi. Olimpik qaldi navbahorga. Zarbada gol! Jamshid Iskandarov golligasiga aylanyapti. Qoyilmaqom zarba. Judayam chiroyli ijro va kerakli natija. Namanganlik muxlislar bundan xursand. Zarba bisa zarba bo'ldi. Robert. 5 dakika. Daha hot futbolcular hisobni kengaytirishyapti. Polish. Итак, Асана. Саид, и какой голеш! На шестой минуте от Камрона Сайдадинова, друзья. Друзья, разбег и ох, какой красивый, красавец. Хорошо, что Митрович головой не влетел в штангу. А мы еще раз. Равшан Абдуахидов не уйнге яндашу ёхмахта. Ничем учеге. Штеген чалма япты. Бутсог рэпсием где халак. Берма япты. Вамана бундая. Джоев гол. Va darvoza boni Sanjar Quvata Chiroyli gol o'tkazib yubordi Quvata. Ikkinchi raqam bo'lib o'ynayotgan mehmonlar hisobda oldinga chiqib olishayapti. 10-chi o'rinda borayotgan o'zidan 10 pog'ona yuqoridagi jamoaga qarshi bahsda Qo'qonda hisob ochdi. Oybek Rustamov pas bergandi, keyin Javohir Siddiqov qabul qilib jarima maydoni tashqarisiga zarba yo'lladi. Mana bu holat qo'pollik emasmi deb savol berayotgandir paxtakorchilar. Balkim qo'pollik, lekin VAR tizimi yo'q. Qadrli do'stlar, hakam vaziyatni takroran ko'ra olmaydi. Mayli, vaziyat ortda qolyapti. Hakamning qarorini baholaydigan ularga baho qo'yadigan va kuzatib boradiganlar boshqa. Siddiqov, Norbekov, uni to'pni jamoadoshiga qaytarmoqchi edi, o'tmadi. Pas. Yalqon Toshmirzayev uning pasi bilan yetib bormayapti. Ko'p mehmonlarga qolyapti. Oybek Rustamov. Uzoqdan yo'llangan zarba va chiroyli javob. 2-2. Darvoza bon intildi maksimal darajada. Sanjar Quvat, lekin qaytarish qiyin bo'ldi. To'p yetib bora olmadi. To'p shunchalik aniq va mukammal yo'llandiki, darvoza bon sakragan holatda ham to'p yetib bora olmayapti. Burchakka ketdi, burchakka qarang. Ijroga gap so'z bo'lishi mumkin emas.